Assalomu alaykum qizlar. Bugun sizlar bilan 2 millimetrlik pushti izolondan gul yasaymiz. Gulimizni barigini mana shunaqa razmer bilan kesib olamiz. Kesilgan izolonimizni shtuklari hammasidan 15 shtukdan bo'lishi kerak. Bu oq izolonimiz esa gulimizni butoni. Bu butonidan 15 shtuk bo'lishi kerak. Mana bu kraskani men AliExpress'dan olganman. Mana ikkalasini yaxshilab aralashtirib oldim. Mana boya aralashtirib qo'ygan kraskamizning ustiga yaltiroqni qo'shib, yana ozgina aralashtirib, oq buton izolonimizni ustiga joylab surtamiz. Mana tayyor bo'ldi kraskamiz. Endi pastdan tepaga qarab surtamiz. Katta gul barglarimizni ham uchlarini qiyshaytiramiz.
Mana bu kraskamiz ham AliExpress'dan olingan yashil kraska. Buni gulimizning katta barglarini ostidan ustiga qarab ozgina surtamiz. Yarim litrlik baklajkamizni mana shunaqa holda kesamiz. Ichiga qaratib yopishtirib chiqamiz.